Assalomu alaykum. Hurmatli prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev sizga Bo'ston tumani Turdiy To'labay fermer xo'jaligi rahbari Madmar Murodjondan video murojaat qilyapmiz. Shu 3 yildan beri shu hokim Sanobarxon Nosirova shu Agrobank tomonidan juda katta qarshilik qilyapti. Imtiyozli kreditlarni olish to'g'risida. Mana prokuratura 13-kuni sizga video murojaat chiqaruvdi, ashi bo'yicha chaqiruvdi. Hal qilib beraman. Aka bo'ldi, muammo bo'lmaydi, kreditlar chiqadi dedi, chiqqan yo'q. Mana keldik prokuraturaga, to'xtab turing, aqa boring, baqa keling deydi. Mana 1 soatni 10 minut kutib turdik, hali qabul qilgan yo'q. U kelsin, bu kelsin deyapti. Ha bu O'zbekistonda bu qonun ustuvor bir jazo muqarrarmi? Ha bu hokim bo'lsa, o'ziga deyin kim bo'lsa men. O paxta ekishimiz kerak, chigit olishimiz kerak, dori olishimiz kerak. Yo hokimlarning aytgani bo'laveradi, boshqa bo'lmaydi. Shu yurt, shu vatan uchun ishlayotgan bo'lsak biz ham. Bu prokuror chaqirib qo'yib, anaqa qilmasa mana. Shu bilan 3-marta kelishim. Bugun u bo'ladi, bugun hal bo'ladi, ertaga hal bo'ladi. Sizdan iltimos qilamiz shu tuman hokimi Sanobarxon Nosirovga, Agrobank boshliqlariga, xodimlariga, mana Agroprom xodimlariga qonuniy chora ko'rib berishingizni iltimos qilib so'rab qolamiz. Turdiy To'labay fermer xo'jaligi rahbari Madmar Murodjon, Andijon viloyat Bo'ston tumanidan sizga video murojaat qilyapmiz mana. Mana Bo'ston tuman prokuratura chaqirib qo'ygan, xodimlar qabul qilmaydi. Yo tushmaydi, yo telefonni olmaydi. Hammasi bilmayman endi bu. Bu bank biz uchun xizmat qilish kerak, biz yuribmiz. Hech kim ko'rmaydi, hech kim qiziqmaydi bu. Andijon viloyatida fermerlar nimasini o'ylamaydi. Shunga iltimos qilib qolamiz. Shu imtiyozli kreditlarni ajratilishda va qonuniy chora ko'rib berishingizni iltimos so'rab qolamiz.